Qizartirib yubormaydi. Bu bir. Ikkinchidan, har kuni ishlatsanglar bo'ladi. Teringlarni quritib yubormaydi. Bu ikki. Va uchinchisi, eng muhimi, yog', yuzinglardagi yog' balansini normaga keltiradi. Ya'ni kimdirlarni yuzi слишком жирный, kimdirlarniki, misol uchun, maniki burnim, ikkita mana bunaqa joyim жирный da, qolgan mana bu yoqlarim, peshonam quruq. O'shani hammasini normaga keltiradi. Teringlarni qizartirmaydi и chuqur tozalab beradi makiyajdan. Qizlar, yuzimni yuvib oldim. Keyingisi toner. Toneri toza yuzga sepib olamiz. Mana shunaqa sepadiganlik miyoniki rosa qulay, qo'linglar bilan уже tegmaysizlar toza yuzga. Toner yuzinglarni shikastlangan hujayralarni tiklab beradi. Ya'ni betinglarda qizarishli narsalar chiqqan bo'lsa, o'shalar bilan kurashadi, yuzinglarga chang o'tkazmaydi и yuzni makiyajga tayyorlab beradi. Makiyajlarga borsanglar ham birinchi bo'lib yuzinglarga toner sepib oladi. Eng muhimi, esimdan chiqibdi, qizlar, o'zi nimaga bu набор ni oldim? Mana shu сыворотка uchun, qizlar. Сыворотка yuzinglarni, teringlarni tarellashtiradi и tiniqlashtiradi. Qaranglar, вообще zo'r.